Fuqarolarning yo'llarda xavfsiz harakatlanishi avvalo yo'lovchi va haydovchi madaniyatiga bog'liq. Har ikki ishtirokchi yo'lda bir-birini hurmat qilsa, belgilangan qoidalarga qat'iy rioya etsa, ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishga munosib hissa qo'shgan bo'ladi. Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 12 aprel kuni qabul qilingan 172 sonli qarorini keng ommaga yetkazish va ijrosini ta'minlash maqsadida Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati hamda viloyat adliya boshqarmasi bilan hamkorlikda Buxoro davlat universiteti yoshlari o'rtasida jinoyat va yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida profilaktik tushuntirish ishlari o'tkazildi. Talaba yoshlarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini puxta o'zlashtirishi, ko'ngilsiz hodisa qurboniga aylanib qolmasligi uchun mana shunday tadbirlar tashkil etilyapti. Oliygoh talabalariga qonunchiligimizga kiritilgan yangi qonuniy mazmun mohiyati tushuntirildi hamda mas'ullar tomonidan maxsus tayyorlangan eslatmalar tarqatildi. Shuningdek, videoroliklar ham namoyish etildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad yo'l harakati xavfsizligi sohasiga doir qonunchilikka kiritilayotgan qo'shimcha o'zgartirish va yangiliklar bilan aholi va keng jamoatchilikni xabardor qilishdan iborat. Yo'l harakati xavfsizligi sohasidagi yangiliklar xalqimiz osoyishtaligi, xavfsiz harakatlanish madaniyatini oshirishga xizmat qilishi shubhasiz.